Hayotingizdagi eng unutilmas lahzalar, to'y tantanangizni shohona tasvirga olinishini istaysizmi? Unda diqqat qiling. Tumanimizdagi Osiyo to'yxonasining yon tomonida o'z faoliyatini boshlagan ishonchli, sifatli, zamonaviy texnikalar bilan jihozlangan Shohona video studiyasi aynan sizga mana shunday sifatli kadrlarni, sifatli tasvirni hadya qiladi. Va Shohona studiyasining boshqa videochilarimizdan, video tasvirchilarimizdan ajralib turadigan tomoni to'yingizni albomi va video roligini sizlarga bonus sifatida tekinga tayyorlab berishlikni niyat qilgan. Sizni to'y tasviringizni juda tez muddatda, atigi bir haftada tayyorlab berishni niyat qilgan. O'ylaymanki, studiyani xizmatlaridan foydalanasiz va albatta mana shu studiyani tanlaganingizdan pushaymonda qolmaysiz.